Eng katta yangiligi bor bu akalarimizda. Dastlabki uchun nomerlar bilan turibdi. Jaluzi aksessuarlarini ishlab chiqarishni o'zimizda boshladi. Xitoydikidan yaxshi, narxi ham arzon. Qarda karnizni yoniga qoqar ekan, men buni oldin ko'rmaganman. Jaluzi chakalar bilsa kerak. Felicia jaluzilarimizni yonidagi plastmassalar mana. 500 tadan upakovka. Seri karishni malus. Felicia jaluzi tayyorlash jarayoni akalar, mana o'zimizda chiqayotgan plastmassalarimiz. O'ziga ishlatilyapti. Xullas, shu biznesga qiziqib yurganlarga obucheniyasi ham bor-a? Bor. Turidan bor. Mana yodovilar chiroyligini qaranglar. Xohlagan rangda chiqarib beraveramiz deysha. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Lebo joyiga yetkazib berishamiz. Qaranglar buni. Mana qalarimiz 300 ming bo'ladi. Mana bularni turishi 1.5 ga 1.5 lar akalar 300 ming. Mana shunaqa foto jaluzi xizmati ham bor. Xohlagan brend turib berishaveradi. Mana manaqa yo'l qoidalari, umr foydalari haqida ham. Isming nima? Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf, necha yoshsan? 12. 4 yoshmisan? Like bosinglar deb qo'y. Like bosing. Ha, unday qil, like. Malades. Bu videoni jaluzi bilan shug'ullanadigan tanishlarga jo'natib qo'yinglar akalar. Optim joyda bor ekan deb. Sizlarni ham xursand qilib qo'yishadi. Assalomu alaykum. Bugun Toshkent Zangiotaga Leon jaluziga kelganmiz. Xo'p, bu akalarda Turkiya, Xitoyda Lebo jaluzisi bor. Materiali, guli qiziq yo'q. Eng katta yangiligi bor bu akalarimizda. Dastlabki uchun nomerlar bilan turibdi. Jaluzi aksessuarlarini ishlab chiqarishni o'zimizda boshladi. Xitoydikidan yaxshi, narxi ham arzon. Yuringlar, hozir ko'rsatamiz. Bu jaluzini hali tortqichi bor, ipi o'sha osilib turadigan. Mana bu yerda DK jaluzini vishilkalari. Bu ham o'zimizda ishlab chiqarilyapti. Serioni sifati zo'r, mana manolaki ham zo'r. Hozir ranglari bilan tanishtirib o'taman. Xo'p, mana qanaqasi ham chiqarilyapti. Shu parda karnizni yoniga qoqar ekan, men buni oldin ko'rmaganman. Jaluzi chakalar bilsa kerak. Optimda jaluzi bilan ishlaydigan akalarga aloqaga chiqorasizlar. Qancha kerak bo'lsa topib berishadi. Mana yaqinroq ko'rsatasiz. Felicia jaluzilarimizni yonidagi plastmassalar mana. 500 tadan upakovka. Seri karishni maloshni beli oq qora chorni manolarimiz ham har xil turidan bor. Mana yodovilar chiroyligini qaranglar. Xohlagan rangda chiqarib beraveramiz deyishadi. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonga ham eksportni yo'lga qo'yib qo'yilgan. Xullas, hech qanaqa muammo yo'q. Sizga shu aksessuarlar kerakmi? Bo'ldi, yetib boradi. Xo'p, mana bu ishlab chiqarish. Yaltir serioni qaranglar, sifatini akalar. Yaltirlashini olmos ko'rsaydi. Mana shunaqa ekranda raqam bo'ladi. Aloqaga chiqasizlar. Qanaqa tovar kerak bo'lsa, jaluziga aloqador bo'lsa, mana o'zlarida ishlab chiqarayotgan aksessuarlardan yetkazib berishaveradi. Xo'p. Videoyimizni davomida yana ham zo'r ma'lumotlar berganmiz. Ketdik. Qancha kerak bo'lsa bor, eksportdan ham muammo yo'q. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Lebo joyiga yetkazib berishamiz. Qaranglar buni. Zo'r, o'zimizda chiqyapti, poddeshka qilish esdan chiqmas ekan. Pelisiyaniki desam, nimaniki bo'lsa bor, arzon, sifatli, yaxshi. Showroomga chiqqanmiz akalar, ofisga. Bu akalarda mingga yaqinmikan, mingdan oshiqmikan, xullas gullari turlari bor. 100 mingdan kvadratiga 300 ming so'mgacha mana. Mana qalarimiz 300 ming bo'ladi. Mana bularni turishi 1.5 ga 1.5 lar akalar 300 ming. Mana shular turishi standart holatdagilar. Har xil gullardan tanlab olsangiz bo'laveradi mana. Manaqa turlardan ham bor. Xullas, optimda ishlaydiganlar, kattaroq maktab, bog'cha, xususiy bolnitsalarga olmoqchi bo'lganlar ham bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Abiyumdan hech qanday muammo yo'q. Va didi nozik akalarga o'sha Xitoy imperatoridek o'zini his qilmoqchi bo'lganlarga manaqa taqsitlardan ham bor. Xullas, akalar jaluzini qanaqa turi kerak bo'lsa, hammasini akalarimiz yetkazib berishadi. Pelisiyalarimiz bor, xohlagan rangda chiqarib berishaveradi. O'zingizni brendingiz, logotipni reklama qilmoqchi bo'lsalaring, mana shunaqa foto jaluzi xizmati ham bor. Xohlagan brend turib berishaveradi. Mana manaqa yo'l qoidalari, umr foydalari haqida ham. Leon jaluzi o'zlarining brendi. Xullas, akalar, jaluzi pardami? Bo'ldi, masala hal. Aloqaga chiqsalaring bo'laveradi. Ekranda raqam qoldirganmiz. Felicia jaluzi tayyorlash jarayoni akalar, mana o'zimizda chiqayotgan plastmassalarimiz o'ziga ishlatilyapti. Xullas, shu biznesga qiziqib yurganlarga obucheniyasi ham bor-a? Muammo yo'q. Gullari, turlari, ranglaridan ham xudo xohlasa umuman muammo yo'q.
qiziqib yurganlar, ekranda raqam bor, aloqaga chiqarasiz, jalyuzi tanishlarga jo'natib qo'yasizlar, ko'plab yangiliklardan boxabar bo'lishadi. Uyga jalyuzi qildiradigan bo'lsang, qulayroqqa bitirib beradi, tanishni ogohlantirib qo'yadi.